Oldini yopamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana qo'zg'ayapman yaxshilab. Yaxshilab qo'zg'ayapman, ko'ringlar. Tayyor oladi. Palovimiz yonib turibdi, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ko'plar gidrosin topolmaydi mana. Mana bu bor. Glidin ko'pirish bor. Gidrosin o'rniga ham bo'laveradi. Hozir mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bankalar, banka. Ichida hech narsa yo'q. Filtrdan o'tkazamiz, mana paxta tiqqanmiz ichiga. Mana buni ko'ryapsizmi? Bu tayyor bo'ldi. Ichiga cho'kadi bu, pastga tushadi. Mana buni pastga tushadi, tayyor bo'ladi. Xuddi kofenikidek bo'ladi. A endi buni filtrdan o'tkazamiz. Mana tayyor bo'ldi, jutayapti. Tayyor bu. Filtrdan o'tkazamiz hozir. Mana ko'rib turganlaringni filtrdan o'tibdi. Pastga tushib tom boraveradi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar ichini. Kompyuterdagi bular. Tranzistor ichiga bor, keyin plataniki mikrosxemalar unday tegirmondan o'tkazib blenderda yondirib anaqa qilganim shu. Endi bu mana tegirmon filtrdan o'tyapti, mana ko'rayotgan bo'lsanglar filtrdan o'tyapti. Mana yana dalishi davom etamiz. Buni endi cho'kishini kutamiz endi. Tayyor olsa mana qap-qora bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsanglar qap-qora. Tayyor cho'kari ustiga suvdek bo'ladi. Buni ham arzorini qo'yib boraman, xudo xohlasa. Ko'rayotgan bo'lsanglar.